Alaykum, do'stlar. Mana bir biz kutilgan bir natija bo'ldi, eng нормальный natija. Hali bunaqasiga kutib sabrlardan chiqmagandim. 1 minutlikda o'ynabdi. Natijani qarang, 3500, 3600, почти 600 dollar bor edi bugungi. Mana bugungi, ha, 1000 qilib qo'ydimda bag'i 1000, 1039 bugungi natijada bu. Ha. Bugungi natija. Endi orasida yutqazilgan ham, yutilgan ham, mana hammasi 38-40 dollar. Нормальный. Xudo xohlasa, zo'r. Mana uni qarang, mana uni. 3774, 3800, dahshat bo'ladi-da вообще. Chiqib berganini qarang, mana uni. Asal bo'lib. Maza qilib yuborasan-da. 3800, 3900. 4000 bo'lsa yopamiz. Maza qilasizda, maza qilasiz. 3800. Дальше ketibdi bu. Mana uni qarang, mana uni. Ketishini qarang, ketishini. Maza qilib yuborasizda, maza. 4000 ga chiqdi. 4000 ni yopaman. Shundoq ham biz bugun 4600 прибыль daman. Dahshat вообще. Shuncha, misol uchun, 2 yildan beri o'ynatgan bo'lsam, endi mana shunaqa bir kunda 4600 anaqa qilibdiman. Endi borgan sari odam опыт o'char ekanda, analiz qilib turib, yaxshi tomonga analiz qilgan sari anaqa bo'lar ekan. Odamni ko'zi ham ochiq bo'lar ekan. Bora bir kun 500, 1000 qilaman, 600 qilaman deb. Lekin bir yaxshi yo'l tanlash kerak. Zo'r. 4000 dollar, 4600 bugungi. 5000 почти. Hali 1000 bo'lgan bo'lsa, 5000. 5000, yana o'zi 4200. Yopaman yetadi. Uhu. Dahshat вообще. Yopaman. 4222 deb yopdim. Dahshat вообще. Bro. Mana uni qarang. Endi bitta sell ga uchib qo'yaman. Nimaga bag'i sell ga yuradi. Ancha yurib qo'yibdilar o'zi. Chiqadigan joylarga chiqib qo'yibdilar o'zi. Chiqadigan joyga chiqib qo'yibdilar. 97. Bir besi yomon beradi-da.